Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Javohir va bu ikkinchi qism, 100 kunning ikkinchi qismi va bunda Jamshid bilan o'ynaymiz. Asilbek sizga o'ynamasiga vaqti yo'q. Keyin boyagi Jamshidni telefoni zaryadga. Mana Asil o'zi gapirdi. Tushunarlimi? Hozir. Xo'sh do'stlar, endi bizni qiladigan ishimiz yo'q. Sizlardan oldin bitta narsani ko'rsatib olay. Mana. Bo'ldi, yur izimdan Jamshid. Uni ko'ryapsizlarmi? Buni Jamshidning kanaliga kirib, kirsangizlar bo'ladi. Jamshidning kanali mana tepada yozib qo'yyapman. Tushunarlimi? Jamshidning kanalida bor. Shu tepadagi yozuvni yozsangizlar bo'ladi. Shundan keyin Tushib ketdim. Keyin esa videoni bemalol ko'rsangizlar bo'ladi. Jamshidga obuna ham bo'lib qo'yingizlar, like ham bosib qo'yingizlar. Buni oxirgi bitkazmi, dedikmi? Bitkazdik. Yo'q, bu yo'lakchani qara. Mana shu joyda to'xtab qolgan. Hozir shuni yoqib tashlaymiz. Undan ko'ra uyga borib uxlab kelaylik. Mana jami yiqilib o'ldi. To'y. Yu! Mana tong otdi. Nechinchi kun bugun, Jamshid? 99-kun. Aldab yotibdi. Ana Asilbek ham keldi. Yaxshi. Salom do'stlar, yana sizlar video o'tiribsizlarmi? Ha, mana Asilbek keldi, lekin hozir video olmaydi. Aytgancha Jamshid, sen salom bermaysanmi? Assalomu alaykum do'stlar. Aytgancha Asilbek, sen aytuvding bu birinchi qismda menga bitta salom berishim 100 ta like, 50 ta like deyording. 50 ta like yig'ib bermadinglar. Hattoki mana shu ikkinchi qism uchun ham like yig'ib bermadinglar. Ha do'stlar, like bosib qo'yinglar. Shunday. Do'stlar, hozir bizlar Jamshid ikkalamiz bu yerda tosh olib nima boyagi zinani oxiriga bitkazishimiz kerak. Keyin esa o'sha joyni oxirigacha ko'rsatishimiz kerak. Yo'q, bittasi bitta haqiqat aytaymi? Nima? Menda hech narsa yo'q. Aytgancha. Aytgandim, hozir Jamshid boshqa telefonda o'ynayapti. O'zining telefoni zaryadga yo'q, zaryadga qo'ymagan ham. Umuman 3-4 kundan beri zaryadda yo'q uni. Birim kiyganim uchun. Do'stlar, mana men sizlarni oxirigacha yetkazib bo'ldim. Bu yerdan Jamshid pastga qaniki? Pastga sakramoqchi. Qani? Nima bo'lib ketdi? Endi men. Ko'ryapsan, men qanday zo'r tushaman. Do'stlar, mana bu tezlikda qaranglar. 1, 2, 3. Qaranglar, mana men. Do'stlar, shunchaki biz shu yerda o'ynab o'tiramiz. Jamshid qurilish. Tushundingmi? Jamshid yana yiqilib tushdi. Hozir men shu yerni water drop qilaman. Ana! Do'stlar, boya videoni oldimmi, olmadimmi ko'rgan bo'lsangizlar, Jamshid boya oldimga tushdi-da, yiqilib o'lib qoldi. Jamda hech nima yo'q. Bor yo'q. Ha, do'stlar, endi Jamshid water drop qilmoqchi. Tasha o'zingni. Uni tasha paxirni. Satil tasha. Satil tasha. Futbol. Tarqali. Mana Jamshidga narsalar berdim, bor yo'qol. Ya'ni temirib berdim, bor yondirib kel. Yondirib kel deb mana. Eritib kel, eritib kel, qaynatib kel. Bu daraxt o'sib ketdi-ku. Ha, mayli. Mana u daraxtlar o'sibdi. Men chopishga ketdim. Do'stlar, men endi Jamshid o'ziga toshli asaxlar yasab Men oladi. yetim ko'rsatma. Yetim ko'rsatayotganim yo'q. Endi narsang bo'lmaydiganini aytaman-da. Do'stlar, men 3 haftadan beri video qo'yganim yo'q. To'g'risi tushunasizlar, ozroq kasal edim. Shunga tomog'im ozroq gapirishga noqulay bo'ldi. Do'stlar, Jamshid kasal emas. Jamshid umuman video olmayapti. Yo'q, uni odam aldama. Kasal dedim-ku. Aytgancha kasal edi orada bilmadida, lekin tuzalib ketdi. Undan keyin ham video olmay qo'yildi. Obunachilarim ketib qolmasin dedim, endi olibdim. O'zi atigi 3 tona videoying bor. Bittasini o'zing olgansan, ikkitasini men o'zimning kanalimda olganman. Oldin Jamshid kanali mening kanalim bo'lgan. Undan keyin Jamshidga telefon bergan, o'zimda yangi telefon olganman. Endi Jamshid bemalol o'zi telefoni bor. U bilgan ishini qilishi mumkin. Men farqi yo'q. U nima qiladi, nima qilmoqchi. Izvatsiya qilyapsanmi? Men izvatsiya qilayotganim yo'q, men haqiqatni aytyapman. Izvatsiya qilganing boshqa ko'rmay. Do'stlar, shu yerda videoni to'xtatib turaman. Shuni 1-2 urib olay. Mana bu daraxtni ham chopib tashladim. Mana endi yana kech tushib qoldi. Endi nima quramiz? Nima qurmoqchimiz? Gurimdan bilayman. Sen guringdan bilma. Bir guringdan bilma sen, bilma. Uxla. Mana Jamshid ham 2 donagina bo'lsa ham temir yasahalar bor. Hey, to'xta, pastga tush. Yo'q, men o'g'riman. Ketdim, men vaqti yo'q, o'rib Jim bo'ling. Mana meni uyimda yog'och to'la. Mana hozir mana shu yerda ham bir stakil 5 ta yog'ochim bor. Bu tupoy o'ziga yog'och kovlab yotibdi. Ey, chopyapti, chopyapti. Menda borku yog'och, ey tupoy. Men yetim deb yutga qo'yib yuborasan. Men Jamshidga mana shu narsa. Jimil. Xuddi o'zingni bir osmonda yuradigandek his qilasan, ha? Просто his qilaman. Просто his qilasan, просто sen his qilma, tushundingmi? Hech nima his qilma. Sen Sen bir so'rab qilmayman. Gu! Sen bir his qilsang borku, olim ikkiga bo'linib ketadi. Shlaka blok ovozing o'chir. Shlaka blok? O'zing nimasan, g'isht blok? Uf, nima qurishni bilmayapmiz. Jam, nima quramiz? Nima quramiz? Menmi? Men o'zim uchun uy quraman. Uying bor-ku. Ikkita uy quraman keyin oblachilar, Jamshid akamda ikkita uy bor, men like bosaman deydi keyin. Bilet. Bir ненормальный shu do'stlar. Shuni sog'aytirib olaylik, miyasini davolab olaylik do'stlar. Shuning uchun like bosinglar. Sizlarda shu Shlaka blok ovozingni o'chir. G'isht blok. Shlaka blok. G'isht blok. Hozir senga g'isht blok beraman. Hozir ketdim, men g'isht olib kelay deb. Mana endi shekilli hali yetkeldi. Baksang shlaka blok. Mana endi men zo'r narsa yasadim. Bunaki g'isht blok. Shlaka blok. Qani kelsa g'isht blok. 1 stak, 1 stak, 2 stak, 3 stak, 4 stak, 5 stak. 1 stak. Dindum, dindum. Shlaka blok. Jamshid, senga pochta keldi. Shlaka blok. G'isht blok. G'isht. Mana endi katta daraxtlar chopamiz. Hey. Mana endi shuncha yog'och bo'ldi. Ko'ryapsizlarmi yog'ochlarni? Yaxshi. Mana qaranglar. Bu pastga tushish kerak. Narsalar to'ldirib qo'yamiz. Mana shularga bo'ldi. Barselonada. Ha, do'stlar, Real Barsa El Clasico. O'tib ketdi bu. Naqadar yo'q. Aka deb yurdi. Men Realmanda shu desam. Bu Jamshid borki, bir Barsa bilan bir Al Nassr bilan bir qaysidir guruhdagi nimalar bilan Liverpool bilan bir Liverpoolga omma fanatlik qilmagan. Barselonaga Al Nassrga ham qilmagan. Al Nassr, Al Nassr Real Cristiano o'ynaydi. Ye. Bo'ldi. Cristiano nima qiladi? Cristiano epik-ku. Jo'xori. To'xtamay boy. Ha, bo'ldi. Xo'sh, bu yerda qo'y bor ekan. Yuramiz. Jo'xori. Yo ketamiz. Do'stlar, men videoni tugatishga majbur bo'ldim. Bu ya'ni bu 3-qism, yo 2-qism edi. Do'stlar, videoni tugatamiz. Uzr do'stlar, lekin tugatishga majburman do'stlar. Kechirasizlar, video tugaydi. Vaqtinchalik tugadi.